Assalomu alaykum. BBC O'zbek xizmati dunyo dasturiga xush kelibsiz. Bugungi dasturimizda Donald Trump musulmonlarni mamlakatga kiritmaslik haqida gapirayotgan bir paytda AQSh shaharlari qiyofasi musulmonlar ko'payishi evaziga o'zgarayotgani, Andijondagi tarixiy masjidning buzilishi borasidagi xabarlar O'zbekistonda qanday aks sado bermoqda? Islomiy davlat atalmish jangari guruh O'zbekiston uchun qanchalar tahdid? Hamda olamdan o'tgan mashhur tarixchi Gogeh Deyasovning hayot yo'liga bir nazar. AQSh prezidentligiga respublikachi nomzod Donald Trump musulmonlarni mamlakatga kiritmaslik haqida gapirdi. Uning bu keskin bayonoti AQShdagi diniy munosabatlar masalasini yana kun tartibiga olib chiqdi. Ammo ayni bir paytda Michigandagi bir shaharcha aholisi tarkibi musulmonlar evaziga o'zgarmoqda ekan. Ham Trump masjidida maktabdan keyingi Qur'on darsi. Avvallari aksar polshalik katoliklar istiqomat qilgan bu hududda bugun ko'pchilikni musulmonlar tashkil qiladi. O'tgan oy musulmonlar aksariyatni tashkil qiluvchi Amerikadagi ilk shahar kengashi saylandi. Ayrimlar islom shahardagi polshaliklar madaniy merosiga putur yetkazyapti degan xavotirda. Ammo ko'plar uchun musulmonlarni 5 vaqt namozga chaqiruvchi azon ovozi muammo. When you have those speakers going off, Xususan men yashaydigan hududda ovoz juda baland keladi. Shu darajadaki uyingizda televizordan film tomosha qilayotgan chog'ingiz ham ovoz kirib boradi. Bu odamlarga yoqmaydi. Yildan beri xizmat ko'rsatayotgan mahalliy masjid rasmiysi esa azonning cherkov qo'ng'iroqlari ovozidan farqi yo'q deydi. Endi ular azon aytish uchun minora qurishni rejalashmoqda. Ular bizga tinchligimizni buzayapsiz deyishadi. Ammo cherkov qo'ng'iroqlari-chi? Ulardan ham xuddi shu yo'sin baland ovoz chiqadi. Biz hech qachon qo'ng'iroqlar ovozidan shikoyat qilmaymiz. Shahardagi aksar musulmonlar Yaman, Bangladesh va Bosniyadan kelishgan. Ammo tillari turfa xilligi bois bir-birlari bilan u qadar aralashmaydi. Ayni holat shahardagi masjidlarning ham ko'payishiga sabab bo'lgan. Amerikada masjid ko'payayotgan bir paytda Andijon shahrida 16-asrda qurilgan minora va jami buzilmoqda ekan. Bu haqda andijonlik faol Saidjahon Zaynobiddinov o'zining Facebook sahifasida odamlarni hodisaga befarq bo'lmaslikka chaqirdi. Biz Andijon viloyati hokimiyati bilan bog'landik, ammo biror bir munosabat ola olmadik. Internetdagi munosabatlarga quloq tuting. Diqqat, tarixiy yodgorlikni buzishmoqda deya xitob qiladi bu borada xabar tarqatgan andijonlik faol Saidjahon Zaynobiddinov. Taxminlarga ko'ra shahar boshliqlari hozir tarixiy majmua o'rnida yangi favora qurishmoqchi. Nargiza Saidova bu xabarni Общественный контроль guruhiga yo'llagan va guruh a'zolari o'z fikrlarini qoldirganlar. Masalan, Gennadiy Kuznetsov minorani buzayotgan kimsalarga yangi favora na muhabbat na zakovat keltiradi deb aytadi. Venera Kazakovaga ko'ra esa, hatto Toshkentda 100 yillik chinorlarni kesishayotgan bir paytda viloyatlar haqida kim ham qayg'urar edi? Karusel yarmarka taxallus bilan fikr qoldirgan o'quvchimizga ko'ra, shaharliklar nomidan endi prezidentga maktub yo'llash kerak. Abu Muhammad Abdulloh esa minorani buzmoqchi bo'lganlarni sovet davridagi dahriylardan ham battar deb tasvirlaydi. Muslimbek Yuldoshev yaxshi odamlar minoraga tegmanglar deb murojaat qiladi. Uning fikricha, bu alfozda bor qadim me'morchiligimizni yo'qqa chiqarishimiz mumkin. Ilgarilari general Skobelev, Kaufman, Kaganovich yoki Chernyayevlarni ayblar edik binolarimizni buzishmoqda deb. Bugun o'zimiz ham tarixiy obidalarimizni buzsak, ulardan kam joyimiz qoladimi deya savol qo'yadi Muslimbek Yuldoshev. Lana Shapova esa favora deysizmi deydi. Ichimlik suvini o'lchab berishadi-ku. Ichishga suv bo'lmagan bir paytda favorani otilib turishi mantiqqa to'g'ri keladimi deb savol qo'yadi Lana. Ularning misolim. Xalqaro radikallashuv va siyosiy zo'ravonliklarni o'rganish markaziga ko'ra, hozirda 500 ga yaqin O'zbekiston fuqarosi Suriya va Iroqdagi jangarilarga qo'shilgan. Ushbu e'lon
O'zbekistonda xorijga chiqib kelgan fuqarolarni tekshirish choralari kuchaytirilayotgan manzarada yangramoqda. Hamkasbim Pahlavon Sodiq Suriya va Iroqda faoliyat yuritgan sobiq diplomat Toshpulot Yuldoshovdan O'zbekistonga tahdid qanchalar kuchli ekani haqida so'ragan. Endi o'sha qa borib kelganlar haqiqatda miyasi mana shu propagandaga haligi chalinib, endi nima desam, ular o'zgarib qolgan. Mamlakatga agar bordi keladigan bo'lsa, bular endi hozir qurol ishlatishi, keyin masalan, qo'liga qurol olgandan keyin odamlar ustidan hukm yuritish bir haligi zavqini bular endi sezgan odamlar. Albatta bular mamlakat haligi Markaziy Osiyo uchun, xususan O'zbekiston uchun xavf bor. Lekin bu xavf, masalan, O'zbekiston hukumati aytgan darajada yoki bo'lmasam Rossiya matbuoti O'zbekiston ham uchun xavf bo'ladi bu ishi, bu deganlar u darajada emas. Sababi O'zbekistonda bizani jamiyatimizni madaniyat darajasi boshqacha. Ya'ni intellektual darajasi boshqacha. O'sha hali johillarni olib keladigan ideyalari bu bizani ko'pchilik ahvoliga ma'qul kelmaydi. Ya'ni agar shu ishchilar yoki masalan islomiy g'oyalarni targ'ibluvchilar agar o'z mamlakatda ko'payadigan bo'lsa, o'shalar o'zi uchun ijtimoiy muhitni topolmaydi. Lekin hozirning o'zida Toshpulot aka, biz O'zbekistonda o'sha hibsga olishlarning yangi to'lqini, yangi targ'ibotlar, hatto aholi orasida vahimalarni ko'ryapmiz. Sizningcha bu, ya'ni IShID tahdidi, yangi repressiyalarni va siyosiy haq-huquqlarning, o'zi shundoq ham cheklangan haq-huquqlarning yoki diniy erkinliklarning yanada ko'proq cheklanishini anglatadimi O'zbekiston sharoitida? Ha, aynan shuni hali aytish kerak, ta'kidlash kerak, sababi hukumat hozirgi mana shu xalqaro vaziyatdan va IShID bilan bog'liq bo'lgan muammolarni o'zini manfaatiga moslab mamlakat ichida ta'qib repressiya ishlarini kuchaytirishga harakat qiladi. Butun dunyo tan olyapti. Bu hammaga, shu jumladan O'zbekiston uchun tahdid. Mana shuning uchun biz mamlakatda bor ekstremistik kuchlarni yoki bo'lmasam shu ekstremistik g'oyalarni masalan qabul qiladigan va o'shlarga ishonadigan kuchlarni bu saligi mana shu mamlakatda tinchlik haligi stabillikni o'rnatish maqsadida biz mana shunaqa ishlarni olib boryapmiz. Bu o'zini repressiv hukumat o'zini repressiv shu siyosatini oqlashga harakat qilyapti. Bugunda AQShda yashayotgan diplomat Toshpulot Yuldoshov edi. O'zbekistonda taniqli tarixchi olim Goga Hidoyatov 85 yoshida olamdan o'tdi. Markaziy Osiyo va O'zbekiston tarixini chuqur o'rgangan. Qator tarixiy va publitsistik asarlar muallifi Goga Hidoyatov umrining oxirgi kunlarigacha ilmiy izlanishlardan to'xtamagandi. O'zbekiston tarixini tadqiq qilishga umrini bag'ishlagan Goga Hidoyatov teatr sahnasida Shakespearning Otellosi kabi unutilmas obrazni yaratgan Abror Hidoyatov va yana bir mashhur san'atkor Sora Eshanturayevalarning farzandi edi. Olimning turkiylar tamadduni va mamlakat tarixi sohasida olib borgan uzluksiz tadqiqotlari qator kitob va ilmiy monografiyalarning dunyoga kelishiga asos bo'lgan. Marhum olim tarixni o'ziga xos murakkab ilm sifatida ko'rishini aytardi. Tarixda qirralari juda ko'p. Har bir millat birinchi navbatda o'z tarixini yozish kerak. Tarix ko'p qirrali narsa. Ehtiyot bo'lish kerak. Umumiy andozani topish kerak. Andoza bu odob bo'lish kerak, axloq. Toshkent Davlat universitetining tarix fakultetiga uzoq yillar rahbarlik qilgan olim ilmiy faoliyati bilan birga ko'plab shogirdlarini yetishtirib chiqardi. Mamlakat mustaqillikka erishgandan so'ng Tashqi ishlar vazirligida maslahatchi vazifasini ham bajargan. Hali sho'rolar davridayoq taraqqiyparvar va progressiv qarashlar bilan ajralib turgan olim Buyuk Britaniyaning olamga dong'i ketgan Oxford universitetida tajriba olishgan ilk o'zbekistonlik olimlardan biri edi. Uning ma'ruzalari Dehli, Pekin, Peshovar, Quddus va Nyu-York universitetlarida ham maroq bilan tinglangan. Bugungi anashular dasturlarimizni YouTube kanalimizda tomosha qilib boring.